kanalimda montaj va storytelling haqida videolar chiqarib kelyapman. Shu paytgacha yaxshi video tayyorlash uchun nima qilish kerakligini aytganman va uni qilishni son ming xil usuli bor. Lekin yomon video sifatlari sanoqli. Shularni qilmaslik orqali siz eng yaxshi videoni tayyorlay olasiz va bugun shu haqida gaplashamiz. Videoda gaplarga ko'proq urg'u berish uchun, xilma-xillikni ta'minlash uchun yoki boshqa maqsadlar tufayli tekstlardan foydalaniladi. Shuning uchun ham ular muhim element. Lekin xuddi shu muhim elementni tayyorlashda ko'pchilik noto'g'ri rang, notabiiy effektlar va g'alati animatsiyalarni tanlaydi. Esda saqlash uchun muhim qoidalar. Oq va qora deyarli hamma mavzuga mos keladigan universal ranglar. Olov rang va qizil sinematik hissiyotni beradi va deyarli har doim chiroyli ko'rinadi. Yorqin rangli fonda qora tekst turgandan ko'ra, qorong'u rangli fonda yorqin ranglar bilan yozilgan tekst chiroyliroq turadi. Agar qo'shimcha effektlar xohlasangiz, noodatiyroq ko'rinish uchun tekstga gradient qo'shishingiz mumkin. Bu holatda stroke'dan foydalangan holda tekstni fondan ajratib ola olasiz. Ko'p vaziyatlarda stroke rangi tekst rangiga yaqinroq bo'lgani ma'qul. Undan tashqari, glow effektidan foydalanish orqali yoqimliroq ko'rinishni chiqara olasiz. Oldingi videolarimda gameplay o'rniga stok videolardan foydalanishni aytganman. Shundan keyin gameplay ishlatadiganlarni videosida stok video ko'rdim. Bu meni xursand qildi. Lekin bir narsani hisobga olishni aytmagan ekanman. Odatda stok videolar umumiy tonda bo'ladi, ya'ni ular ko'p videolarga mos kelishi uchun chiqarilgan bo'ladi. Yaxshi-ku, to'g'rimi? Yo'q. Bizga aynan videoyimizga mos tushadigan materiallar kerak. Shuning uchun stok tanlashda ko'proq vaqt sarflashimiz kerak. Yoki B-roll kadrlarni o'zimiz videoga olsak bo'ladi. Yoki motion graphics, ya'ni animatsiyalardan foydalanishimiz mumkin. Men uchun oxirgi variant eng qulayi, chunki bu yo'l bilan motion graphics'larni o'z stilimga moslay olaman. Animatsiyalarni kerakli vaqtda bo'lishini sozlashim mumkin va umumiy videoni ma'nosiga moslab ko'p qismlarni o'zgartirish imkoniyatim bor. Bu menga ancha yordam beradi. Men ham sizga yordam berishni xohlayman. Lekin hamma savollarga ham javob berib chiqishga vaqtim yetmaydi. Lekin orangizda YouTube kanali bor bo'lgan 3 kishini keyingi videolarni yaxshiroq qilishiga yordam bera olaman. Ularni eski videolariga feedback beraman. Keyingi videolarni chiqarish davomida qo'llab turaman. Agar video juda sifatli chiqsa, bu kontent ko'proq insonlarga yetib borishiga yordamlashaman. Agar sizga shunday yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimga o'ting. U yerda to'liqroq ma'lumot qoldiraman. Fondagi musiqa emotsiya berishda juda katta yordam bera oladi. Oldin odatda faqat beat, trap musiqalardan foydalanardim. Lekin keyinchalik men uchun klassika ancha yaxshiroq variant ekanligini tushundim. To'g'ri, zamonaviy musiqalarni ham o'z o'rni bor. Lekin doim bu tanlovni qilish to'g'ri bo'lavermaydi. Musiqa oladigan resurslarga keladigan bo'lsak, klient ishlari bilan bu masalada xushvar bo'laman. Lekin o'zimni videolarimga odatda musiqani xohlagan joyimdan olaman. Videolarimda monetizatsiya yonmasligi mumkin. Lekin menga baribir. Shundoq ham O'zbekistonda monetizatsiya yo'q. Hali beri yonmasa ham kerak. Men uchun eng muhimi o'zim xohlaganday videoni tayyorlash. Musiqani to'g'ri tanlashdan tashqari, uni to'g'ri vaqtda to'xtata olish umuman boshqa bir talant. Bunaqa natijaga erishishning eng oson yo'li Premiere Pro da Remix Tool'ni ishlatish. Bu orqali musiqa aynan siz tayyorlayotgan video uchun chiqarilganday tuyuladi. Ozginadan keyin bu videoda o'rgatganlarimni ko'pchilik esidan chiqarib yuboradi. Shuncha vaqtimni boshqa narsa qilgani sarflaganimda yonimda ko'proq pulim bo'lishi mumkin edi. Nima qilay? Menga shu bosh og'riqlar yoqadi. So'zlarim bilan kimgadir ta'sir o'tkaza olmayman. Lekin bu ishni videolarim bilan qila olaman. Va umid qilamanki, hammasi xayrli bo'ladi.